Assalomu alaykum qalam muxlislari. Bugun siz azizlarga Madina Munavvarada payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning masjidlarida Imom Buxoriyning sahihlarini dars berib tugatib, bugungi kunda Sahih Muslimdan dars berayotgan vatandoshlarimizdan Shayx Xomid Akram Buxoriy hazratlari bilan bo'ladigan suhbatimizni taqdim etmoqchimiz. Kishining o'zbek tilida gaplashishlari biroz qiyin ekan, shundan kelib chiqib turib istagan tillarda gapirishlari mumkin. Tarjimasini keyinchalik inshaalloh qo'shib qo'yamiz lavhaga. Shayx Xomid, suhbatimizga xush kelibsiz. Birinchi o'quvchilarimiz qiziqadigan savol, bu yurtlarga, bu Munavvaro Nahr yurtlaridan qachon ko'chib kelgansizlar? Ota-onalaringiz qachon ko'chib kelishgan? بسم الله الحمد لله وصلى وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه أما بعد O'zbekistondan bobom, otamning otasi kelgan. Nomlari Said Mahmudxon, o'g'li Akramxon. Otamning esa ismi Ahmadxon bo'lib, Madinada tug'ilgan va shu yerda vafot etgan. Otamning otasi bobom Akramxon Qo'qonli bo'lgan. Xullas, biz asli Qo'qonlikmiz. Afg'onistonga kelganlarida otasi Said Mahmudxon vafot etadi. Bobom Akramxon esa hijriy 50-chi va milodiy 30-chi, ya'ni 1930-chi yillarda Madinaga yetib kelgan. Sizni ilmiy tahsilingiz qayerlarda kechdi? Va o'sha haramda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning masjidda dars berishga har kimga ham ruxsat berilmaydi. Mana shu martabani Alloh taolo sizga muyassar qilibdi. Qanday tahsilingiz qanday kechdi? Ilmga qiziqishimga onamning otasi bobom Abdurahim qori sabab bo'lgan. U kishi isfaralik edi. Qur'onni yodlashimga qattiq turdilar va men 10 yoshimda Qur'onni to'la yod oldim. Keyin u kishining qo'lida Hanafi fiqhiga oid kitoblarni o'rgana boshladim. 13 yoshimda u kishi vafot etdi. Shu bilan shar'iy ilmlarni to'la ololmay qoldim. Keyin Allohning marhamati bilan Madinadagi Islom universitetiga o'qishga kirdim va Masjidi Nabaviydagi olimlarning etagidan tutdim. Ulardan fiqh, hadis, tafsir, arab tili kabi fanlardan dars oldim. Mutaxassisligim hadisshunoslik. Imom Buxoriyning sahihini bir necha marta 21 olimning qo'lida o'qidim. Makka, Madina, Pokiston, Yaman va boshqa joylardagi ulamolar qo'lida. Ilm talabida bir necha yurtlarga safar qildim. U yerdagi olimlardan tahsil oldim. Aytib o'tganimdek, Sahih Buxoriyni 21 shayxga o'qib o'tkazdim. Muslimni 17 olimga o'qib o'tkazdim. Qolgan kitoblar Abu Dovud, Tirmiziy, Nasoiy, Ibn Moja, Imom Malikning Muvatta'i, Imom Ahmad va Imom Shofiylarning musnadlari, Ibn Abu Shaybaning musannafi, hammasini hadis olimlarining qo'lida o'qidim. Tafsirlardan ham Tafsiri Jalolayn, Tafsiri Ibn Kasir, Tafsiri Bag'aviy kabi bir nechalarini o'qib o'rgandim. Ilmni asosan Madinadagi olimlardan oldim. Ayni paytda ayrim yurtlarga borib, u yerdagi olimlardan ham tahsil oldim. Endi haramdagi mudarrisligimga kelsak, bu yerda Masjidi Nabaviyda 20 yildan beri qiroatdan dars beraman. 7-10 qiroatidan ham dars berdim. Ya'ni 1418 hijriydan beri. Mana 4 yildan buyon
menga Masjidi Nabaviyda bir kursi berildi va men unda hadisdan dars berishga muvaffaq bo'ldim. 2 yil Imom Molikning Muvattayini, undan keyin esa Sahih Buxoriyni bir sidra to'la dars berib bo'ldim. Bir oy oldin Sahih Muslimdan dars boshladik. Biz vatandoshlarimiz ichidan bunday ulamolar borligini albatta faxrlanamiz. Qalam o'quvchilariga O'zbekiston va tashqarisida sizni suhbatingizni eshitadigan vatandoshlaringizga, dindoshlaringizga nima degan bo'lardingiz? Bismillahirrohmanirrohim. Xususan talabi ilmlarga, umuman esa hamma musulmonlarga tavsiyam Alloh taoloning mana bu buyrug'idir. Alloh taolo aytadi: sizlardan oldingi ahli kitoblarga ham sizlarga ham Allohdan taqvo qilishni buyurdik. Yana aytadi: Allohdan qo'rqinglar va o'z oranglarni isloh qilinglar. Agar mu'min bo'lsangizlar, Allohga va uning payg'ambariga itoat qilinglar. Shuning uchun xususan talabi ilmlarga, umuman esa hamma musulmonlarga eng avvalo Allohdan taqvo qilishni tavsiya etaman. Ikkinchidan esa ularning orasida do'stlik, muhabbat va birodarlik bo'lsin. Ularning qalblari musaffo bo'lsin. Bir-birlariga nisbatan ko'rolmaslik, hasad, g'illug'ashlik kabi illatlar bo'lmasin. Ana shunda musulmon jamiyatimizda haqiqiy baxt, saodat hukmronlik qilib, musulmonlar chin baxtga noil bo'ladilar. Allohdan sizlarga ham, o'zimga ham, hamma musulmonlarga ham rushd va hidoyat va tavfiq so'rab qolaman. Fil akhirah sallallohu alayhi hidoyat va tavfiq li va lakum va lil muslimina jami'an va sallallohu vasallam ala nabiyina. Ustoz, sizga vaqt ajratib qalam o'quvchilariga suhbatda qatnashganingiz uchun katta rahmat. Sizni vatanimizda butun o'zbek xalqiga o'zingizni mana shu ixtisosingiz, taxassusingizdagi ilmlar bilan ularni o'rganishlarida ishtirok etishni nasib etadigan kunlar kelishini Allohdan so'rab qolamiz. Ana atamanna an yati hadha al-yawm wa an yusharifani Allahu 'azza wa jalla. فأستطيع أن أبث شيئا مما علمني الله عز وجل بين قومي وجماعتي وإخواني وبني عمومتي، فأسأل الله أن ييسر ذلك وأن يكتب لي أن أجتمع مع إخواني هنا في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي أوزبكستان بإذن الله عز وجل وفي كل مكان، كي أسعد بصحبتهم وأشرف بالجلوس معهم وإفادتهم والاستفادة منهم بإذن الله عز وجل. amalga oshishligi O'zbekistonga vatanlariga borib turib shu yerdagi xalqqa diniy ma'lumotlar yetkazib xizmat qilishni orzu qilishlarini aytdilar va biz butun qalam o'quvchilari O'zbekiston aholi nomidan bir vatandoshimizni shunday bir sharafli martabaga yetishganligi bilan tabriklaymiz, faxrlanamiz va ilmlaridan xalqimiz foydalanadi degan kunlar tezda keladi degan umiddamiz. Sizga katta rahmat, salomat bo'ling. Qalam o'quvchilariga sağlık, selametlikler talep kalemiz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.